Mana qizil balgari, pomidor, rozvi. Qizil, qizil sabzi oldim. Ko'chadan hozir bulardan bir narsani tayyorlayman. Sekin maydalar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush kelibsizlar Kursara qizim asadlari kanaliga. Azizlarim, bugun mana nechida boshladik? Ha, bittan keyinmi, ertalabmi boshlayapti? Bittan keyin boshladik-ku, kelinim ikkalamiz. Mana qaranglar. Nima qildim? Nima tayyorlayapman? O'rtoqlar, mana qaynab chiqqan qaranglar. Nima tayyorlayapman? Xullas, kalon bir 15 kilo pomidor, 10 kilomi, qanchadir qizil balgari, adashmasam. To'g'risini aytsam, proporsiyani bilmayman qanchaligini. Mana men 30 litrli kastrulka azlarim olov o'choqda tayyorlay olmadim, chunki yomg'ir. O'zingizlar ham bildinglar. Bizada kunni bo'yi yomg'ir yog'di. Hozir o'choqqa solaman desam, qarasam yana yomg'ir tomchilayapti. Shuning uchun o'chog'imga qo'yishga joy yo'q, pana joy yo'q demoqchiman. Hali bitmadi pana joylarimiz. Shuning uchun men gazga qo'ydim-da, 30 litrli kastrulkam rosa ish berdi, baraka topsin. Shunga soldim. Nima qilib soldim uni? Pomidorini, puslog'ini oldim. O'rtoqlar, qaynagan suvga soldim. Pomidorini bilasizlar, ustunimda to'rburchak qilibmida kesiladi. Orqasini ham shunaqa kesdim, tezroq bo'lishi uchun. Qaynagan suv quydim, 5 minut 10 minut turdi. Hammasini puslog'ini arishdim. 20 kilo pomidor edi menimcha. Hammasini puslog'ini olib tashladim-da. Keyin misarobkadan chiqazdim. O'rtoqlar, mana qanday qanaqa chiroyli. Keyin balgari qip-qizil zo'r balgari ekan. Ko'chadan sotib olgan balgarini 5,5 ming dollar, pomidori 3800 dollar. O'rtoqlar, qizil pomidori. Orasida ozgina rozovisi ham bor. Kechaga yopganimdan qolgan edi. U ham bor. Sizlarga polni ko'rsata olmayman, chunki hech ham ilojim bo'lmayapti, vaqtim bo'lmayapti. O'rtoqlar, o'zim endi yaxshi bo'ldim. Xudoga shukr, alhamdulillah. Ancha mazam bo'lmadi-da, shuning uchun ko'rsata olmayapsiz. Ko'p mana ko'rsatadigan narsam o'zi yo'q. Mana shu yerda pomidor puslog'ini archib oldim-da, uni qaynagan suvga solib. Nega unaqa qildim? Mani bitta ammam qizlari bor, ko'plar biladi, mani ko'rib yurganlar. Ismlari Matluba. Matluba pomidorlarda. Mana shu yerda ovqatga soladiganlarga ikkiralarga hamma nima tayyorlasalar pomidorni puslog'ini olib tashlab tayyorlayman deydilarda, nuqul havasim kelardi. Bugun kelinim bor edilarda, yordam qildilar menga juda ko'p. Kecha, bugun kelinglar, bir shuni puslog'ini olib tayyorlaysizmi? Ojon, olasizmi? Olaman dedim. 20 kilogram pomidor, chunki bir 5 kilosi qoldi. Hozir ertaga uni ikra tayyorlayman, ya'ni chunki ikram 7tagina bonkada, yana tayyorlamoqchiman. Xullas, kalom, keyin pomidor puslog'ini oldim, misirpkadan chiqazdim. Keyin yana nima qildim? Qaranglar, pomidorini misirpkadan chiqazganingizdan keyin tegida toza suv qoladi. Bilasizmi, pomidorni urug'i bilan. O'sha suvni alohida oldim-da, qaynatdim-da, uni 2 litrli bonkaga solib bekitib qo'ydim. Mana hozir qolgan ko'rsataman sizlarga. Mana azizlar, qaranglar, mana 2 litrli bonkadan mana shuncha yana ortib qoldi-da, shu toza suv mana. Tuz soldim-da, qaynatdim. Dedi, yarim soatdan ko'p qaynaydi, pastroq qil, vaqillatmasdan chiroyli qaynatdim-da. Keyin mana shunday qilib 2 litrli bonkaga bekitib qo'ydim. Mana mana qol, hozir buni nevaralarimga beraman ichishadi. Bunaqa tayyorlab qo'ydim. Suvini somadim, tushundinglar? Pomidorini to'g'ragandan to'g'raganinglarda tegida suv qoladi, uni qo'shmadim. Lishni bekorga qaynatib uval qilgim kelmadi. Uni qaynatib, qaynatib, parida chiqazib yuborish kerak bo'ladi-da. Shuning uchun uni olib, qaynatib, toza suv bo'ldi. U pomidorni toza suvga tabiiy tuz soldim, faqat bo'ldi. Bonkaga zakravat qilib qo'ydim. Xudo xolasi, inshaalloh 2 litr qolgani mana qol, hozir navarlarim beraman ichishadi. Buni keyin yana bunga anaqa qizil balgarini cheriz misirobga o'tkazdim. Balgari rosa yaxshi balgari ekan. Uni ham o'sha yigit olib kelib berdi. Damasda ko'chada sotadi-da, o'sha bolaga zakaz qildim men. Ayni kuni kelganda men aytdimki, menga dedim bir 10 kilo, 10 kilodan ko'proq qizil balgari bilan pomidor olib kelib bering dedim. Ular olib kelib berdilar-da, mana mashini tayyorlayapman. Hozir bu ovqatga soladigan tayyorlayapman. 30 litrlik kastrulka bu. Mana ko'ryapsizlar, mana mashinagacha. Mana hozir ko'rsataman mana. 30 litrlik kastrulka, detaychi bir 4 santimetr kam bo'ldi.
Bu hazır anaqa endi qaynab chiqdi hozir mana. Yana menga nima qildim? Yarim litr yoqqa. Buni o'zida qovurmadim o'rtoqlar. Men ham kasbga yomon qilgim kelmadi. Qozonga yarim litr yoqdan sal ko'proq yoq qo'ydim-da. Men naqib kelinim to'rtta katta-katta bosh piyozni to'g'ra berdilar maydalab, ensizroq qilib. O'sha qozonda qovurib oldim-da. Yog'min yoqdi piyozni. Yaxshilab ko'rdim, mana qaray, o'ldi. Juda anaqa mayin bo'lib, sarg'a qizarib o'tganida olib qo'ydim-da, konservkaga mana pomidori, bolgarlarni solgandan keyin uni ham ag'dardim-da. Bo'ldi, mana mana shunaqa tayyorlam. Endi bu qaynaydi. Xudo xolasa chiroyli bo'lgandan keyin bankadan sterilizatsiya qilib qo'ydim. Har doimgidek qozonda sterilizatsiya qilib, kirishkalarni ham qilib tayyorlab qo'ydim. Pishgandan keyin bir endi hozir qaynab chiqdi hozir. 2 soat menimcha qaynataman o'rtoqlar. Keyin uje bankaga solamiz. Bo'ldi, bu mana mana shu ovqatga soladigan. Chiroyli bo'ladi, xudo xolasa, inshaalloh. Hali tuz solmadim, o'rtoqlar, hozir keling, shuni ozgina tuz solamiz. Ko'p emas, ozgina. To'g'risini aytsam, bu yerda katta qoshiq ham yo'q. Hammasi uyga kirib ketibdi-da. Mana bitta o'zimiz o'zbekcha qilib o'rtoqlar, mana. Ko'ngildan, ko'ngildan. Shu solamiz biz ko'ngildan, o'rtoqlar. Çindirden, kongilden terliyemiz. İnşallah bana. Hıda halisi. Azlarım. Menge kop, leyt vardı. Gülün arıbı. Şunca nersen. Maklasız. Ne maklamız azlarım. Bir yıl şu nokta hadise bu gendi. Ben de bir yıl gene zekir vayt kımaganımda. Keyingi yilga rosa ham qiynalganman. Chunki shunaqalar ham bo'ladi odamlar hayotida. Bu hayot bir tekis ketmaydi azizlarim. Mayli, qurbinglar yetganicha mana shuncha 30 litr qilmanglar o'rtoqlar. 5 kiloga qilinglar, 2 kiloga qilinglar, lekin podvalinglarga ham, o'sha uyinglarga ham, domingizlarga ham bitta-bitta banka bo'lsa ham sakrab aytib qo'yinglar azizlarim. Mana nima ekan? Shunday. Piyoz ekan, nima ekan? Shuning uchun mashaqalar bo'lgan, bilmayman, podvalimga bekitaman, men xudo xolasi inshaalloh. Men buni o'zingizlar ham tushunib turibsizlar, biz boshimizni burkab buni yemaymiz, burungilar ota-onalarimiz aytishardi shu gapni, qariyalardan qolgan gap bu azizlarim, bu boshimni burkab yemayman deb gapirishardi, shu to'g'ri gapda. Buni hamma inshaalloh ancha muncha odamni og'zi tegadi bu narsalarga. Azizlarim, mayli, alhamdulillah robbil alamin. Alhamdulillah robbil alamin. Biyada shukronalar bo'lsin. To'g'ri, qiyin, og'ir, charchaymiz, lekin onajonim xudo rahmat qilsin aytadilar-da. Bitta dumalab uxlab tursang charchoqlaring chiqadi, yosh narsasandir dedilar. Alhamdulillah yoshman, xudoga shukur. Bitta uxlab tursak, xudo xolasa charchoqlarim chiqadi. O'rtoqlar, nima deysizlar? Mani bitta muxlisam bor. Muxlisammi, muxlismi, ular bilmayman. Anaqa deydilar. O'rtoqlar deydilar-da, komment yozadilar to'xtamasdan. O'rtoqlar deydilar-da, layklar, sevgi yurakchalar qo'yadilar-da. O'sha o'rtoqlar degan so'zim menimcha ularga yoqadi-da, shuning uchun shunaqa qiladilar deb o'ylayman. Hammalarga rahmat. Kommentariylarni o'qidim. Qaysi kommentariylarni o'qidim? Hozirgi aytaman, anaqa tuxumli sho'rva to'g'risida kommentariylar hammasini o'qidim. Pachti hozirgacha, hozir bir 4 soat, 5 soat bo'ldi, hali kirib o'qimadim. Ungachasini lekin o'qidim. Tuxumli sho'rvani onam qilib berardilar, bizga tayyorlab berardilar. Juda ko'p, xuddi shunaqa tayyorlardi. Endi unda tuxumlar katta-katta bo'lardi. Mana sayz paytida yil biladi. Mana mashinasi tuxum bo'lardi, eslasangiz. Mana bunaqa tuxumlar hech bo'lmagan, mana eslasam, mana shunaqa tuxumlar bo'lardi. Katta-katta tuxum solib sho'rva qilib berardi. Kechagi sho'rva ham o'zimga juda ham yoqdi, lekin dodasi 10 balli sistemada 8 ball dedilar. Xafa bo'ldim dodasidan keyin. 8 ball dedilar. Xafa bo'ldim, unaqa qilmayin dodasi dedim. Bu shunaqa ovqat, toza ovqatda o'rtoqlar, avashnoy supda zo'r. Juda ham zo'r, mayin, kelinimga ham, navrlarimga ham yoqdi, mazza qilib yeb ichib olishdi. Bilmay, qizimga ham yoqdi. O'g'lim ham ichib olibdi, kichkinam ham yoqqanki ichib olgan. Endi o'choqda pishirdim. Yaxshi qovuriladi o'choqda, olov zo'r bo'ladi o'rtoqlar. Ana o'tinni hidlarimdan boshqacha bo'ladi, bilmayman. Dodasi yoqmadi, lekin bizagacha onam ko'p tayyorlab berardilar-da, unaqa sho'rvani. Mana oyida tayyorlardilar-da, kamida bir marta, bir oyda kamida. Endi hozir eslayotganim aniq eslolmayman endi. Men o'zim tayyorlardim burunlari. Anchadan beri tayyorlayman, ana qilaman, mana qilaman. Kecha qarasam go'shim qolmagan umuman. Chunki bir kun oldin makaron jar ko'p tayyorlandim. Sizga ko'rsataman deb mandek.
Başını almanda kagerini almam mı ortalı? Ona kıyam böyle de yani. Çünkü o şakını badri zekir özü katıldım de. Hemen kaşı bulup gitti oldu de. Çünkü ihsan bulsun dedim de. Yaşla kuşlu kılıp makaronu cer kapı verdim de. Çağalı kılıp. Kuşum komaptı keçi kanasam. Kendi şumunum. Kendini haber dedim. Kendim gem yaktı. Tüm şorba kılıp anlayayım. Çünkü o keçi bulup kovdu de ortalı. Kendi şumunum. Anaqa tüm şorba kılıp dedim. Mazza kılıp hanımız içi vardı. Şu. Rahmet ham elekam metlaga mana sizlarga. Rahmat. Keyincha podpisatsiya bo'linglar, like bossinglar. Mashaqa Gulnora beli bugun sal o'zida ko'rasizlar, sezasizlar. Katta o'g'lim keldi o'zim orqali bolalarimdan. Bu oilasi shu yerda, u yo'q edi ishda edi. Hozir keldi, ovqatlanib o'tir. Tez ovqat bering, kelinim kirgizmoqdi. Endi men buni oldida turibman. Nega men kirmayapman uyga? Qornim to'q. Birinchidan keyin buni oldida turmasak bo'lmaydi o'rtog'ona. Tegi olib rasva bo'lmaslik kerak azizlar. Buni mana mashlar qaynataman. Hozir gazda bu qaynash albatta qiyin bo'ladi. Shuning uchun sal mamlar qilib qopqoq yopib yordam beramiz o'rtog'lar. Ham kastrulka bu o'rtog'lar. Shunaqa xursandman olganimni. Birinchichi anonda olganimda 400 qancha mingga oldim? Pastki 500 mingga oldimda buni men. Sal anaqa qilib va bekor olib qo'ydimmi debchi, to'g'risi aldamayman, azginacha siqildim. Shuncha pulga oldim deb, lekin yaxshi ham o'rtog'i, qisi yaxshi. Olinglar, ilojing qilsanglar olinglar, juda ham zo'r. Hattoki yana bitta nikkelidan olgim kelyapti. Shu ana appetit приходит при еде deydi-ku. Anaqa ayol kishiga mana shunaqa narsalar bari yoqadi-da o'rtog'i, zo'r. Ko'rsating, mana qaynavat ko'rdingmi? Endi buni sal bir pas qaynataman sal mamlar qilib yopib. Ana mana shuni tayyorlaymiz o'rtog'lar endi. Voy, rosa narsalar yopdim, sizlarga uni ko'rsata olmadim, lekin albatta ko'rsataman. Ana shundoq tayyormi ko'rsataman, xudo xolasi. Azizlar, bir narsani etish xayolimdan ko'taribdi sizlarga. Anaqa, bunichi hozir mana soat 8:20 bo'ldi deydi. Deydi 8:10 da qaynashni boshladi bu, menimcha. Balki 8 dadir, mana qaraylik, qanaq qaynayapti. Xudo xolasi. 2 soat qani 10 da 10 gacha qaynataman xudo xolasi. Menimcha ko'ramiz. Hozir men ustiga yog'lar chiqishiga qarayman. Qanaqa tiniydi ko'zi qaynab tiniydi. O'shangacha qaynataman deb mana unaqa suyuq emas o'rtog'i, chunki suvini solmadim. Pomidor suvini solmadim. Shuning uchun tak 10 da xudo xolasi zakrasib tashlayman. Kechqurungi 10 da. Hozir 8:20 bo'ldi. Shundek deydi 9:30 2 soat bo'ladi menimcha. 9:30 da 1 soat. Deydi 2 soat atrofida qaynaydi xudo xolasi menimcha. Balki 9:30 da yoparman, bilmayman. Hozir ko'ramiz. Tiniydi-ku, o'sha tinishiga qarab zakrat qilamiz azizlar. Bu tish narsa anaqa nima deydi unaqa qiyin bir narsa emas-ku bu ovqat qizartiradigan. Shunaqa yaxshi. O'zi ovqat qizartiradigani men ko'rganmanda odamlar. Men например 10 kilogram bolgarskiy bo'lsa 5 kilogram pomidor solib qilishadi. Menimcha adashmasam. Lekin meniki bu yerda pomidorimdan bolgarim bir xil bo'ldi, o'rtog'i. Mayli. Yaxshi u ham. Hammasi yaxshilikka. Tayyorlardik, короче. Shunaqa. Mana chetlatib qo'yaman. Kasilgan o'rtog'i. Shunaqa. Mana qaynaversin. Kutamiz, qaraymiz, shu yerda bo'laman, ketmayman inshaalloh, qarab turaman.